Agar tanlash kerak bo'lsa, og'zidan chiqadigan so'zlarni quloqi eshitadigan insonlarni tanlang. Qolgani u qadar muhim emas. Agarda ko'nglingiz og'risa, bu haqida hech kimga churq etmang. Mabodo ko'z yosh to'kadigan bo'lsangiz, bu ham pinxona bo'lsin. Ya'ni odamlarning sizga rahimlari kelishiga izin bermang. Sizning taqdiringizda nimaki yuz bermasin. Hayot bir maromda davom etadi. Qo'yib bering, insonlar nima deb o'ylashsa o'ylayversin. Siz o'z maqsadingizni amalga oshirishga intiling. Keyin esa hammasini uzoqdan kuzating. Aslida hech kimga sizning yutuq yoki mag'lubiyatlaringiz qiziq emas. Atrofingizdagi insonlarning na bahonalari va na yolg'onlari tugaydi. Shu boisdan his qilganlaringizni hech kim bilan o'rtoqlashmang. To majbur bo'lmaguningizgacha hech kimga ishonch bildirmang. Hech kimga umid bog'lamang, hech kimga ko'ngil qo'ymang. Hammasiga qo'l silting, ko'z yuming. Insonlar to'g'risida chuqur o'ylashni bas qiling. Siz faqat o'zingizga yaqin insonlar haqida o'y suring. Qadringizni hech qachon o'rniga qo'ymaganlarni esa shunchaki ko'rmaslikka oling. Kelib ketguvchi insonlarga ahamiyat bermang. Hayotda hech kim yoningizda abadiy qolmaydi. Ayrim insonlarni aslo unuta olmaymiz, biroq o'zimizni go'yo unutgandek tutamiz. Aslida eng ma'quli shudir. Sen hamma narsani bir chetga surgancha hayoting iziga tushishi uchun emas, bundan ham battar parokanda bo'lmasligi uchun yonib kuydingmi? Ha. Yonib kuydim va yo'qotdim. Imkonsizligini biz ham bilardik, ammo amalga oshishi uchun qattiq harakat qildik va boy berdik. Biz ko'pincha insonlarga mehr beramiz va evaziga mehr olishni istaymiz. Sevamiz va sevgimizga munosib javob kutamiz aslida. Aslida aynan mana shu nuqtada yo'qotishni boshlaymiz. Chunki e'tibor kutamiz, mehr kutamiz. Bir insonning eng ojiz nuqtasi ham shu. Birovlardan bekorga mehr va e'tibor kutmoq. Ko'pchiligimiz sevgi borasida omadi chopmaganlardanmiz. Sevganmiz u, ammo erisha olmaganmiz. Shaxsan menda shunday bo'lgan. Agar oramizda ishq borasida omadi chopib, visolga erishganlar bo'lsa, bizga ham yo'lini o'rgatsin. Shoyat biz ham ichimizga yutib yurgan istirobdan qutulaylik. Bizdagi ham jon axir. Ont ichaman, qalbim og'riyapti. To'kilib boryapman. Tugab boryapman. Yo'qolib boryapman. Ichimda satrlarga sig'mas hodisalar sodir bo'lyapti. Inson zig'ircha ham qadri yo'q ekanligini qarshi tomondan o'ziga nomunosib munosabatni ko'rganda anglaydi. Aslida, insonlarga umid bog'lashni boshlagan onimizdan qadrsizlanishni boshlaymiz. Chunki kimgadir ko'ngil qo'ygan vaqtimiz o'sha insonning nazarida oddiylashamiz. Qiymatsizlashamiz. Ma'nosizlashamiz. Aytingchi, siz oxirgi marta qachon qadrsiz ekanligingizni angladingiz? Masalan, men bor kuch g'ayratim bilan harakat qilsam-da, aslida hech narsaga erisha olmaganimga guvoh bo'lganimda angladim. Ehtimol, siz oilangiz, sevgan insoningiz, do'stu birodarlaringiz uchun o'zingiz o'ylaganchalik ahamiyatga ega inson emassiz. Biz bor yo'g'i o'zimizni aldaymiz. Ehtimol shunday bo'lishi ham kerakdir. Inson faqat o'zi uchun qadrlidir. Inson avvalo o'zini qadrlashi va sevishi lozim. Shu 4 kunlik dunyoda boshqalarni qadrlayman deb o'zingizning qadringizni zinhor yerga urmang. Chunki ko'p hollarda
qadr qimmat ko'rsatgan tomoningizdan munosib javob ola olmaysiz. Siz hech kim uchun o'zingiz o'ylaganchalik qadr qimmatga erisha olmaysiz. Siz hech kim uchun o'zingiz o'ylaganingizchalik qadr qimmatga ega emassiz. Shuni unutmang. Ba'zan hech qachon amalga oshmasligini bilsang ham, ayrim narsalarning ro'yo bo'lishi uchun tanangdagi butun hujayralaring bilan istaysan-ku. Mendagi foji ham shu edi. O'tmishda qolgan sobiq sevgiling hayotingga qaytib keldi deb tasavvur qil. Har kuni qiladigan orzularing ushaldi. Faras qil. Har kuni kechagi kunga qaraganda saodatliroq bo'layotganini hayol qil. Hayotingda imkonsiz bo'lgan narsaning o'zi qolmadi deb faras qil. Xo'sh. Endi ko'ngling joyiga tushdimi? Sen oshiq bo'lgan kishi tomonidan devonalarcha sevilding ham deylik. Keyinchi, agar hayotda ayriliq bo'lmasa, dardu ustam bo'lmasa, umiding va xayollaring chippakka chiqmasa, o'zingni sira notavon deb his qilmasang, unda aytchi, bu olamda nimaning ma'nosi qoladi? Nimani deb kurashasan? Kim uchun yashaysan? Hayoting zerikarli tus oladi. Bir xillikka burkanasan. Sen chindan ham shunday hayotga ega bo'lishni istaysanmi? Yoki o'zing xohlagan narsalarga o'z kuching va mashaqqating bilan erishishnimi? Seningcha hayotning asl mohiyati nimada? Puldami? Yoki sevgi muhabbatdami? Seningcha hayotning asl mohiyati nimada? Puldami? Yoki sevgi muhabbatdami? Menimcha ikkinchisida ham emas. Hayotning asl mohiyati qo'lingdagi ne'matlarning qadr qimmatini bilishdadir. Nimalardan voz kechib, nimalarga erishganingni tafakkur qilmoqdir. Hayotning asl ma'nosi nima uchun yashayotganingni anglamoqdir. Har kuni bir xil qahvani yoki choyni ichishni tasavvur qil. Nonushta, tushlik, kechki ovqat va hokazolar. Xo'sh, agar qahvani suyukli insoning bilan icha olmasang, qanday toti bor? Agar joningdan ortiq ko'rgan insoning senga bir bora seni sevaman demasa, sening sevgingda qanday ma'no bor? Kechki ovqatni oilang davrasida tanovul qilmasang, ochlikning nima ma'nosi bor? Agar g'am bo'lmasa, shodlikning nima ma'nosi bor? Qaniydi. Seni faqat meni sevganing uchun sevsam, kulgularingga aldanib qolmasam. Qaniydi. Seni faqat bir umid bog'lab sevsam, ko'zlaringning nurida erisam. Qaniydi. Seni faqat ismimla chorlaganing uchun sevsam, so'zlaringga sehrlanib qolmasam. Qaniydi. Seni olislarda yurib sevsam, menga bo'lgan sog'inchingni his qilmasam. Qaniydi. Qaniydi. Seni ketganingdan keyin sevsam, yonimga qaytishingga guvoh bo'lmasam. Qaniydi. Meni tashlab ketganingdan so'ng seni sevsam, yolg'izligimni bir on ham unuta olmasam. Men allaqachon o'tib ketgan kunlarda yashayapman. Eng qisqa onigacha takror boshimdan o'tkazyapman. Doim o'tmishda yashaganim sababidan kelajakni ko'ra olmayapman. Hali hanuz o'tmish iskanjasidan qutula olmayapman. Birgina muammoim ham shu aslida. O'tmishda yashamoq. Ehtimol, hamma narsa ijobiy tomonga o'zgargandir. Harakatlaring asta-sekin o'z samarasini ko'rsatib, hayotingni izga solgandirsan, ammo birdan o'tgan kunlar yodingga tushadi.
O'tmishingdagi samarasiz urinishlaring, ahmoqona qarorlaring, istiroblaring. O'sha lahzada qalbingni ulkan bir pushaymonlik, ulkan bir pushaymonlik quyuni o'zining qurshoviga oladi. O'tmishdagi xatolarimizdan dars olishning o'rniga bor kuch-quvvatimiz O'tmishdagi xatolarimizdan dars olishning o'rniga bor kuch-quvvatimizni ularni o'ylab siqilishga sarflaymiz va eng ko'p shu nuqtada xato qilamiz. Xotiralarga boy bo'lganimiz uchunmi yoki o'ta ta'sirchan inson bo'lganimizdanmi? Ko'p hollarda o'tmishda yashaymiz. O'tmish haqida o'ylash mobaynida allaqachon o'tib ketgan narsalarni tuzatishga urinamiz. Bu harakat esa yugurish musobaqasida ortga qadam tashlashga o'xshaydi. Jasadlarimiz tabiiy ehtiyojlarni amalga oshirayotgan bir paytda ruhlarimiz o'tmishdagi xatolarimizni tuzatishga urinish bilan mashg'ul. Hech qaysimizda davr tushunchasi mavjud emas. Doimiy orqaga qadam tashlayapmiz. Birgina surat bilan, radioda yangragan musiqa bilan yoki o'xshash bir tabassum bilan darrov xotiralar qariga sho'ng'ib ketamiz. Bir tush ko'ryapman deb tasavvur qil. U tushda sen o'tmishda yashayapsan. Kelmasang ham kutaman.